Mani Adolat qizimni onlayn kursi faqat onalar uchun emas, massaj sohasini noldan boshlamoqchi bo'layotgan massajistkalarga man maslahat beraman. Ko'pchilik uzoqda kelib o'qiolmaydi. Kirib ko'ringlar profiliga, onlayn kursini bitirgan amerikaliklar o'zi umuman butun dunyodan sotib olishyapti. Aytdi pediatrimiz Gulruh Rahmatjonovnani tez yordam ko'rsatishdan tortib, xullas, shunaqa идеально hamma narsa chizib ko'rsatilgan, qo'l qanaqa yurg'izilishi kerak. Даже manda 3-4 yil oldin bitirib, keyin dekretda o'tirib qolgan ayollarga maslahat beraman, bitta olib, sotib olib eslatma. Тем более yangi yilga hamma yoqda скидка, o'quv kursida ham скидка 20%. 1 millionlik o'quv kursi hozir 800 000 so'mdan. Qizlar, sotib olinglar, o'rganinglar. Faqat onalar emas, man viloyatlarga qabulga chiqsam, onalar kelib natijasini ko'rsatyapti, kursini sotib olib, o'zini farzandini o'zi davolagan. Man sizlarga отметка qilyapman, o'ziga murojaat qilsanglar, sizlarga отрывка lar tashlab beradi, ya'ni o'quv kursidan mana kursimda mana bular, mana bular o'rgatiladi deb tashlab beradi, yanayam to'liq ma'lumotga ega bo'lib sotib olishinglar uchun. Hammaga tavsiya beraman, qizlar. Mani onlayn kursim yo'q, lekin kursini ko'rib o'zim hayratda qoldim, qanaqa reja bilan, qanaqa sifatli olingan va o'rgatilgan.